Aynen bizden hem okşunuzda ben İngiliz dilini yıllab okuyayım ben. İyi siz de bu halat bugün. O Hı. zaman uzun şeyde oyun sistemi yazı oldum. Lakin şu aldığım kursatı şu narsa ne mif de bab çıktı. Hı. Yani bu narsa ihtimali kem de bab çıkıldı. Şey, başka okul merkezlerine teklif kıyamızda, onge teklif kıyamızda. İyi bu narsaya işaniş kupra bugün. Hatta ki ben deyim. Niye? Sebebi uzumuzda tecrübemizden kep çıkıp hazır ki etotken izleyin. Bu narsa mifra tüyülüşü ben deyim yukarı boyun. Niye? Çünkü uzun bir tecrübemden okuyamam ben yıllar İngiliz dilini de. Hem de lakin hazır cevap izge kadar ben ikinci soru vermek için ben. Aynen şunu mifmesliğini kanakıp otanelege yok ki bollege sindir vasılı. Yani doğrusu bana şantırın demekçe ben de. Yani ben farzantımı veremem siz ki eğer hakikatte 3 ayda 0'dan 5 yanım salahiyatı kapı çıkış imkanı olsun. Fakat speaking'de yani azlar notor için konuşmasın. Nol'dan kegen adam 3 ayda içi de IELTS'dan 5 oladı. Biz hazır ağızaki reç hakkında gaplaşıyoruz. yapmışız. Ben ağızaki, çünkü ağızaki Ağızaki. gülüm Da, bu düşündü. Mesela bana sizden otona sıfatı da oğlu izdi, yok ki farzandı izdi, kurske birsiz, birinci neticen nema de görürüz. Tile de görürüz. Doğru. Hani oğlum belki ki bir İngilizce de bu oraya hani gapır körçü bir nasıl işitip görüyor ki deseniz o gapırsa siz iş olayınız ki bu oldu bu yakışı cöyge bu oraya yaptı ucu netice bor. Dekin oğlu sizge karası adam yok ben hazır 6 ay ya 1 yıl gramatikanı organ yapman. Menge test verin ben sizge yeçi veremem dese siz barbur yek deysiz. Ben sizin çünkü organ yapsan gapır olmayısa mı deysiz? Biz de bana şu 2018 yılda ben bu sistemden başlayan bulsam uşandı bana şu narsa otonalarla uzman kub gaplaşardım. Ko'p konfliktlar bo'lgan. Masalan, shu mana 3-sinfda o'tgan ko'rsatuvlaringizda kuzatganimda rotatsiya haqida gapirdingiz, o'quvchilar o'tib ketadi. Bu o'sha ota-onalarni 3-sinfdan qoniqmasligidan kelib chiqadi. Ana endi sizni men qanday ishontirishim mumkin? Biz bu sistemalar, o'qitish metodikamiz hammasida biz qadriyat tuzib chiqamiz, o'zimizni qadriyatlarimizni ishlab chiqamiz. Klientlar kelganda biz qadriyatlarimizni aytamiz. Masalan, agar siz bizde ostonamızdan norozi bo'lib ketadigan bo'lsangiz, biz pulingizni 100% qaytarib bera olamiz. Bu bir. Nimaga unday deymiz? O'zimizga ishongan holda, o'zimizni komandaga ishongan holda biz shunaqa sistemani ko'rsatib beramiz, sizga o'qitib beramiz. Agar sizda zarracha shubha qolib ketsa, o'sha vaqt oralig'ida siz shu natijani chiqara olmay qolsangiz, biz sizga qaytarib beramiz. Qaysi holatda deymiz? Biz bergan vazifalarni o'z vaqtida bajarib darslarga o'z vaqtida qatnashsangiz bo'ldi, bu yog'i bizning ishimiz. Endi ko'p holatlarda o'quvchilarga biz hammasi o'zingizga bog'liq deb ishlatmaymiz. Bu ham eshitgan odamga boshqacha tuyulib ketadi. Nimaga o'zimga bog'liq emasmi deng? Yo'q, sizga bog'liq emas. Qaysi holatda bog'liq nimada? Siz nimani o'rganishingizda emas gap, siz nimani qanday qilib o'rganishingizda. Siz qaysi yo'l bilan o'rganasiz? Siz misol uchun o'sha ingliz tilini qanday o'rganmoqchisiz? Nimani o'rgan? Demak, ingliz tilini yoki rus tilini tilda o'rganish kerak. Buni qaysi usulda o'rganishingiz kerak? Ana shu usulda gap. Agar o'qituvchi zo'r qobiliyatli bolaga dars o'tayotganda o'zini qo'llab turgan metodikasi eski bo'lsa, uzoq muddat talab qiladigan bo'lsa, ming qobiliyatli bola ham uzoq muddatda o'rganadi. Agar qobiliyati unaqa zo'r shakllanmagan, sal o'yinqaroq bola kelib qolsa, unga uzoq muddat emasda o'sha qisqa muddatli metodikani o'rgatsangiz, u ozgina motivatsiya bilan ishlaydi, o'qiydi. Ana endi bizda shadowing sistemada psixologiyani ham qo'shganmiz. Psixologiyadagi o'z shadowing sistemasining ichida bor shunaqa psixopsychology degan anaqasi bor, bo'limi bor. O'sha psychologiyada qanaqa o'rgatiladi? Bolaga birinchi o'rinda o'zidan o'zi ruhlanishini singdirishimiz kerak. Masalan, siz aytishingiz mumkin, men ota-ona sifatida bolani kontrol qilishim kerak. Biz aytamiz, yo'q. Siz ota-ona sifatida u farzandingizni 100% kontrol qilishi shart emas. Bu sistema nima deydi? Bola o'zini ichki qobiliyatlaridan kelib chiqib, o'zini o'sha til o'rganishga bo'lgan xohishini biz o'stirib bersak, ya'ni o'rganish uchun nima uchun o'rganyapsan inglizni deganda, mana unaqa universitetga kirishim kerak, mana unaqa qilishim uchun, kelajakda mana unaqa bo'lishim uchun men o'rganyapman desa, vo deysiz.
Уже сіз шарт емес фарзандыңызды оқыпсаңмы, дәрске барыпсаңмы, бүгін қанақа оқыдың, бүгін вазифаны қыласаңмы деп, оны тергеп тұрушыз, қазіргі заман халаты да натуры болып қалады. Бұ, мәселен, натуры жол деп мен айтпаймын. Чүнки бұ ескі халатта, мына алдын көрсетуімізде хам көрдік. Ескі оқытыш методикаларында ата-ана тарапынан оқушы қаттық назарат қылынышы керек дейілген. Bu doğru. Bu şu eski Sovet davrida ham qattiq nazorat qilingan, qattiq nazorat ostida o'quvchilar o'qitilgan. Mana abituriyent tayyorlash sistemasida ham ba'zi bir usullarni ko'rib chiqqanmiz, ya'ni o'quvchini qattiq nazorat ostida o'qitsa yaxshi natija bo'ladi. Yo'q. Yaxshi natija short term natija bo'ladi, ya'ni qisqa muddatli natija bo'ladi. U faqatgina insga kirguncha bo'lgan natijani beradi, insga kirgandan keyinchi u bolaning taqdiri qanaqa bo'ladi. U o'shanaqangi bosim ostida o'rgangan bo'lsa, u mustaqil fikrlay olishi juda qiyin bo'ladi. Bu ham mening fikrim emas. Bu o'sha tadqiqot natijasida, o'sha ayt boshida gapini boshida aytganimda, men doim o'zimiz ustimizda ishlaymiz. Chet elliklarni o'sha tadqiqotlarini olib o'rganib chiqamiz. Bunda tadqiqotchilar nima deydi? Inson ertaga balog'at yoshiga yetgandan keyin bir qanaqadir tadbirkorlik bilan shug'ullanaman yoki qanaqadir mustaqil izlanishlar olib boraman desa, avvalambor u bola yoshligidan mustaqil fikrlashga o'rganish kerak bo'ladi. Yoshligidan mustaqil fikrlashga o'rgatmadingizmi? Uni siz ota-ona sifatida doim tergab turibsizmi? U mustaqil nimadir qilishga qo'rqadi. Buni sizga fakt bilan gapirib beraman. Yaponlarda shunaqa taktika bor. Yaponlar bolasi o'sayotgan paytida bilasiz, mana hozir ham meni farzandim 1.5 yoshdan oshdi. Hozir e'tibor bersangiz, u yurishni o'rganib olgan, gapirishga u tili chiqishni boshlagan, hamma joyga sakrab ketaveradi, hamma joyga osilib ketaveradi. Yaponlar nima qiladi? O'sha osilishni xohlayaptimi bola? Osilishga sharoit qilib beradi. Bola sakrashni xohlayaptimi? Sakrashga sharoit qilib beradi. Bizda nima qiladi? Osilma, yiqilasan, bir joying sinadi. Sakrama, hozir oyog'ingni bosma, bir narsa qilasan. Yugurma, yiqilasan. Gapim noto'g'ri bo'lsa ayting. Yo, men gapingizga 100% qo'shilaman, sababi yaqinda o'zim 3-chi farzandli bo'ldim. O'shanda 3 yoshdan keyin kech degan kitob o'qidim. O'sha yaponlarni hozir avtor esimdan chiqib qoldi. Iminni yapon olimi yozib chiqqan, ya'ni bolani ongi 6 yoshgacha rivojlanadi va uni men ham o'zim ham boshqa ko'rsatuvlarimda aytib o'tganman. Aynan biza 10 yoshgacha bolaga, ya'ni yo'q degan so'zni gapirish 120 mingta aytilar ekanda, ha degan so'zni gapirish 14 mingta aytilar ekan. 10 yoshgacha to'lguncha. Uni ongi aytganingizdek, o'sha yo'q deb nastroyka bo'lgandan keyin, o'sha 5-chi sinfdan o'tgandan keyin qiyin fanlarga kirishni boshlaganda, o'sha geometriya, ximiya, biologiya, fizika kirganda miya avtomatik inkor qilishni boshlayveradi. O'shaning uchun sizning gapingizga 100% qo'shilaman.